Aldayman deb yolg'ondan yotib olgan. Iltimos qilib yig'lagani uchun yordam berdik. Yo'q, e? Hech nima qilmagan unga. Ja buncha erkalatmanglar. Bo'pti, mayli, rahmat, ko'rishamiz. Vuy! Endi Ay. E? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Yiqildingizmi? A, xudo bor tepada. Ha, endi qanaqa davolansak, nima qilsak, ko'p. Meni aybim yo'q. Xo'pmi? Yaxshi yoting, yaxshi dam oling. Tuzalib keting. Bo'pti, sog' bo'ling. Ay. Ketasizmi? Go'zal. Battar bo'l.